Joriy yilda erkin va hur hayotimizning kafolati bo'lgan bosh qomusimiz qabul qilinganligiga 30 yil to'ldi. Inson huquq va erkinliklariga amal qilinishini ta'minlash, har bir shaxsning qadr-qimmatini e'zozlash yurtimizda barpo etilayotgan ochiq, erkin va adolatli jamiyatning ajralmas xususiyatidir. Konstitutsiyamizning muhim jihati shundaki, u xalqaro huquqning umumiy e'tirof qilingan eng muhim asosiy tamoyillarini o'zida singdirgan hujjat hisoblanadi. Jumladan inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi, fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi pakt, ijtimoiy-iqtisodiy va madaniy huquqlar to'g'risidagi paktlar, shuningdek O'zbekiston Respublikasining parlamenti tomonidan ratifikatsiya qilingan bir qator inson huquqlariga oid xalqaro mezonlar va tamoyillar O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida o'z ifodasini topgan. Konstitutsiya asosida qabul qilinayotgan qonunlarimizni tahlil qiladigan bo'lsak, ushbu qonunlarda belgilangan me'yorlar avvalambor mamlakatimizdagi har bir fuqaroning emin erkin yashashi, huquq va erkinliklarini to'liq mustaqil ravishda amalga oshirish uchun huquqiy zamin hisoblanadi. Konstitutsiyada ayniqsa inson huquqlari va erkinliklari bilan bog'liq bo'lgan me'yorlar uning 2-bo'limida belgilangan bo'lib, fuqarolarning shaxsiy huquqlari, siyosiy huquqlari, ularning ijtimoiy-iqtisodiy va madaniy huquqlarida to'liq o'z ifodasini topgan. Ularning huquq erkinliklari bilan birga har bir fuqaro O'zbekiston Respublikasida yashayotgan har bir shaxs konstitutsiyada belgilangan muayyan majburiyatlarni ham bajarishi, qonunlarga rioya qilishi kabi majburiyatlar ham belgilangan. Konstitutsiyamizning qabul qilinganiga 30 yil bo'ladigan bo'lsa, ushbu davr mobaynida respublikadagi qabul qilingan bir qator qonunlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Yangidan kodekslar qabul qilinmoqda. Jumladan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga ham o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha bir qator takliflar kiritildi.